Doshti yolg'ondan o'tdik baland faslardan, yaxshi yomondan o'tdik. Sinashda bo'ldik do'stim, yurt qadrin bildik do'stim. Kamol berdi ozodlik, qudratga to'ldik do'stim. Bizlarga meros vatan, topkaydi e'zoz vatan. Bizdan qolsin ertaga go'zal beqiyos vatan. Bu chaman, bu gulshan, shu aziz vatan barchamizniki. Mana bizning Sho'monay tumanimiz madaniyat markazida o'zbek tili davlat tili maqomi berilganligining 36 yilligi munosabati bilan katta bayram nishonlanmoqda. Bunday bayramlar albatta elimizga yarashadi. Mana shunday bayramlardan biz katta kuch, iftixor olamiz. Mana shunday bayramlar yurtimizda har doim bo'lib turishning tilakdoshimiz. Bunday bayramlar biz o'qituvchi va o'quvchi yoshlarga albatta katta bir ruh bag'ishlaydi desak, mubolag'a bo'lmagan bo'ladi. Prezidentimizning olib borayotgan odilona siyosatining natijasida mana shunday bayramlar ko'plab nishonlanib bormoqda. Albatta tinch elga bayramlar yarashadi. Mana shunday bayramlarimiz ko'payishining yanada tilakdoshimiz.